Assalomu alaykum telefon ishqibozlari. Bugun sizlar uchun Shahrixon shahri Mobil Center telefonlar do'konidan video lavhalarni olib boryapmiz. Ma'lumot o'rnida biz Abdulaziz akamizning telefon do'konidamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Abdulaziz aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat, Allohga shukr. Aka, keling, ozgina vaqtingizni olamiz. Shu telefonlar to'g'risida qisqacha ma'lumotlarni berib o'tsak, muxlislarimizga qiziq bo'ladi. Xo'p, bu telefonimiz Note 10 Lite. Aha. Karobkadagi zaryadchilari bilan bor. Karobka dokument. Xotirasi qanaqa bo'ladi? 128 tal. 4 ga 128. 6 ga. 6 ga 128, demak, igrovoy telefon qilib ishlatsa bo'ladi. Narxlari qanaqa? $300. Bu yangi versiyami yoki ishlatilgan? Ishlatilgan. Ishlatilgan. Demak, bu yerdagi telefonlar ba'zilari ishlatilgan, ba'zilari yangi. Endi aka, ishlatilgan telefonlar IMEI-dan o'tganmi? Ha, o'tgan, ha. IMEI-dan o'tgan. Note 10. Note 10. Yangi bu. Ha, yangi telefonlardan. Ishlatilmagan, Salamandan chiqarib qo'yib qo'yganmiz. Aha. 600. Pamet narxlari qanaqa buning? 64 ga 4. 64 ga 4. Xo'p, $220. $220 qilib berishar ekan. Albatta yaxshi. Keyingi telefonlarimizchi? Redmi 9. 9K. 9 esagani hisoblang. Nech pul bular? Bu ham yangi, ishlanmagan. $150. Ishlatilmagan $150. Albatta yaxshi. Xotirasi qanaqa? 64 tal. 64 xotiraga ega. Yaxshi. Ana endi keyingi telefonlarimiz. Mi 9C. Mi 9C. Bular qanaqa? Bu 128 ga 6. Bu 2 million qilib beramiz. 128 ga 6 xotiraga ega 2 million so'm baholashib. Yangimi bu ham? Yo, ishlangan. Bu ozgina ishlatilgan. Zaryadchilari bor. Aha, albatta yaxshi. Mana siz kuzatuvchilar A52 so'raganlar bor edi. 52. Hop, yangi IMEI-lardan o'tgan. Aha. $285. $285. Xotirasi qanaqa bilan? 128. 128 talik. Juda yaxshi. Igrovoy qilib ishlatsa bo'ladi uni. Bo'ladi, bo'ladi. Siz ham ishlang. Aha. 51. Ha, 51. Ham yangi, ishlanmagan. Aha. $275. $275. Xotirasichi? 64. 64 xotiraga ega. Ana endi keyingi telefonlarimiz. Note 8. Note 8. Aha. Note 8. Bular narxi qanaqa bular? Buni narxi $200, $256 tal. $256 tal. $200. Mana haqiqiy PUBG ishqibozlari bemalol shu telefonni olib foydalanishingiz mumkin. 6 ga 256 xotiraga ega. Narxi $250. Juda yaxshi. Keyingilarimiz 31. A 31 bu? Ha, ham 464. 4 ga 64 xotiraga ega. Karobka dokument. Aha. Demak, bu ishlatilgan variant, karobka dokumentlari bor, garantiyasi bilan. 1800. 1800 so'm. Bunisichi? 21S. 21S. Aha. Nech pullar bular? 1600 000 so'm karobka dokumenti. Karobka dokumentga 1600 000 so'mga sotiladi. Albatta zaryadchilari ham bor ekan. Keyingi telefonimiz oddiyroq telefonlardan G8. Bular nech pullar? 1100 000 so'm. Bu ham hamma yo'q bor. 1100 000 so'm, hamma dokumentlari bor, ya'ni karobka dokument. Hamma radmi? Aha. Alishim. Juda yaxshi. Endi bu telefonlarni necha kunga garantiyaga berasizlar? 3 kun garantiya beramiz. 3 kun garantiya. Juda yaxshi. Keyingi telefonimizchi? Bu G57. G57. Nech pul bular? Bu 850 000. 850 000 so'm karobka dokument joyida. Yaxshi. Keyingisi qanday telefonimiz? S7. Galaxy S7. Bu ham karobka dokument, hamma yo'q bor. Karobka dokument hamma yo'q bor. Nech pul endi bu? 850 000. 850 000 so'm. Endi aka, telefonga qiziqish bildirganlar bo'lsa, buni dastavka qilish imkoniyatimiz bormi?
Eğer şahı onun için değilse. Eğer şahı onun şahırı boyla dastavka hizmeti borakken benim olal videonun sarılığa numarını koyduğumuz konuğu kılıp özellikle yakın telefonu harit kovalışıyla mümkün. Demek dostlar, birden adli telefonlar var. Ulanın arka hakkında Allah'a da videolarla tayarlayımız. Etibarlar için kattakan rahmet. Daima salamat olaylar.